Assalomu alaykum. Yangi telefonlar qutlug' bo'lsin. Ya sizga ham bo'lsin. Yangi xizmatga tushdimi? Ha? Ha. Mana bugun 6 Xudoga shukr, mana. oktyabr Nasib qilgan ekan. Xonobodda mana A'zamjon degan do'stimiz navbatda ekan, gap beryapti. Mana bunaqalari ham bor. Mana Toji Muhammad aka, Mahmudxon aka, Sergodan bo'ladi bu odam. Gilovar. Assalomu alaykum. O'tirib keyin haligi yerda osh qo'ya qo'y go'shtida голубцы qildik, yedik, ichdik, yedik. Mana shunday qilib mana Xonobodda bugungi nima anavi telefonda gaplashayotgan og'aynimiz gap beryapti. Xudoga shukur, senlar. Rosa oshib ketadi. Artgan odamlar Shunaqangi meni amakimlarim bilan birga ishlagan ekan. davralar mana Anvarjon, Qayerda bo'lgan gap endi bu? Sobir Qayerda aka. bo'lgan gap bu endi? Farg'onani Farg'onada. Mahmud bu aka. ashaga kelib ishlagan odam ekan, xizmatda qamalib ketdi. To'lqin aka, mana Qodir aka, Bu yerda Mustafo. Kamoliddin Rahim bilan Mana shunday ikkala qilib. xizmat qilgan shu yerda. Mana shu заключенный bo'lib. Katta katta odamlar Charchamayapsizmi? qo'yyapti ekan ekan mana Ana shu. qizimisiz? Mana bu ozmi ko'pmi mehr berib bergan qanaqamiz, mehrimiz. Bolani olib qo'ying, xizmatga qo'shib qo'ying. Barakasi bilan beryapmiz va barakasi bilan ishlatgan vaqtni. Hop, rahmat. Qachon kelib duo qiling, bergan nimamizga, ehsonimizga. Qilgan ehsonlaringiz bargani qabul qilsin. Shu Azimjonni ham umrlarini uzoq qilib, bolalariga, nevaralariga bosh bo'lib, uzoq yillar umr guzaron qilish nasib etsin. Mana shu topganlari hamisha yaxshiliklar, xursandchiliklar kelib yursin. Hamisha sog' va salomat bo'lib, mana shu yoqqa to'planib yuraveraylik. Amin. Allohu akbar. Allohu Yana akbar. bir boshqa bir to'planib, o tepaga joy qilamiz endi. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Ovora bo'lmaylik deb. Yo'q, Man yo'q, yana qilib qo'ydik, Masha da. kelishamiz, oson bo'lmadi. Bu yoqqa chiqarmiz, xudo xohlasa. Bo'pti, chiqamiz, nimalar. Ya, boshqa safar. Boshqa safar deyapti. O'zi uyda o'g'atib endi olib kelgan bo'lsa. O'g'atim, o'g'atimda. Ha, bir yo'l haftaga chiqib ketaman. Ha, yo'q, ketamiz. Rahmat, rahmat. Ya chiqamiz, chiqaramiz. Hamma mana pul bor, yetadi hamma yoqqa. Mana shu odam mana Bundan bugungi tashqari ham bor. Navbat. Nima qilasizlar? Haligi farzandingizmidi? Mashinada. Nevarasi. Yo, nevaram emas. Opada berdi. Ukamni o'g'li. Ha. Meni opada deydi, dadam 79-yil opada deydi. O'g'lim ko'chasi berib Mana. Mana o'zimizni kompaniya mana. Ha, Sostav. Mana shunaqa qilib o'tiribmizda. Olimjon kel, ey og'aynilar 53 mana. Bularning ichida 53 yo'q-u, endi 53 bo'lmasa ham 55, 55, 64. 64 ana shunaqa gruppalarda endi. Xudoga shukr. Andijanskilar. Shukr endi.